Qizlarga bo'ladi-ku, voy unga tegma deb bosimlar bo'lib, menga ham bosimlar bo'lgan. Xohlamadim. O'zbek bo'lgani uchun, shu chet ellik bo'lgani uchun. Qizingiz Rumeysani o'g'limiz Sardorga istab keldik dedi. Qo'lini öpsam, hayron bo'ldilar. Keyin hokim oltin ham sovg'a qilgan. Evet. O'zbek va turk millati bir-biriga juda yaqin kültürü bor deb o'ylardim. Shuni qaynataga qarab qalaysan deyishdi, juda g'alati-da. O'zim xohladim kelin salom berishni. Siz turk bilan voy deb qo'yishadi. O'zbek tilini hurmat qilaman. Shuning uchun o'zbek tilini o'rganish men uchun muhimdi. İlk tanışu. Rumeysa bilan o'sha ijtimoiy tarmoqda qaradim. Uni ruscha kichkinagina bir sahifasi bor edi. Endi men ruschani ozmuncha bilaman, lekin Turkiyaga kelganman, turk tilini bilmayman. Shunday qilib men unga yozgandimki, muloqot qilaylik, ham men orqali seni ham ruschang biroz rivojlanadi, sen turk bo'lganing uchun meni turk tilim rivojlanadi deb shu shaklda bir tanishib, keyin birinchi do'stlashganmiz. Sardor Bey Turkiyaga kelgandan keyin til o'rganish bo'yicha ustida ishlaydi. Men rus tilidan universitet tugatdim ve benim sahifam bordi rus tili o'rgatmak uchun. Sardor Bey o sahifaya yozgan Türkçe pratik qilmoqchiman desa, men ham mayli dedim. Rumeysani shunaqa nimasi bor, xarakteri bor. Hozir ham mana shunday insonlar bilan muloqotga ochiq odati bor. Ya'ni to'g'ri tushuntiradigan bo'lsam, boyagi chekinish, yopiqlik yo'q. To'g'ri munosabatda bemalol gaplashadigan odati bor. Menga ham o'shanda xotirjam javob berdi deb o'ylayman. Lekin uchrashuvga chiqmagan. Suhbat qilgandan keyin, bir-birimizni tanigandan keyin uchrashsakmi deb rejalashtirdik. Lekin men birinchi marta xohlamadim. O'zbek bo'lgani uchun, shu chet ellik bo'lgani uchun bilmayman qanaqa odam bo'lishini. Yurakni jiz ettirgan jihat. Ochig'ini aytsam, Rumeysani bitta fikri meni juda ham qarashimni o'zgartirgan. Men mana siz ham Turkiyadasiz, bilasiz, turk yoshlari, bilmadim, har bir davlatda ham bordir balkim. Yoshlarda men o'sha paytda kuzatgan narsam juda ko'p turk siyosati, turk davlatida nisbatan nafrat bor edi. Ya'ni bizda surish kerak degan gap bor-ku. Nolish. Bizda hozir shu trend bo'lgan gap. Bu yerda ham trend bo'lgan gap, surish kerak, Yevropaga ketish kerak degan juda ko'p yoshlar bilan gaplashganimda shu fikrni eshitardim. Rumeysaga ham shu savolni berganman. Mana ko'pchilik shunaqa deydi. Sen qanday fikrdasan Turkiyadagi bo'layotgan hozirgi rivojlanishlar boshqa deganimda u aytgan, biz yoshlarimiz nonko'r degan. Boshqacha fikrlay boshladi-da, ya'ni boshqacha fikrni eshitganman. Umumiy yoshlar boshqa gapni aytdi, bu qiz boshqa gapni aytdi. Bizni yoshlarimiz nonko'r. U qadar yomon emas, harakat qilgan hamma joyda rizqini topadi, hamma joyda 1-2 bo'ladi. Harakat qilmagan Yevropada ham o'sha har qancha imkoniyat bo'lishiga qaramasdan tambal, hamma joyda tambal. Har qancha imkoniyat bo'lsa ham deganda birinchi voyaga nima deydi? Birinchi peshonasidan otdi deydi-ku, o'shanaqa fikr shunday deganman. Keyin rejalashtirdik. Bo'ldi, bir marta uchrashsam bo'ldi dedim. Ketgandan keyin ko'rdim, bir-birimizga savollar berdik. Shu hayotga qarashimiz bir-biriga juda yaqin bo'ldi. Shunday tanishdik. Oila qurish qarori. Uylanishga qaror berasiz-ku, bu qiz nimasiga qarab deb fikrlarini eshitganimda haqiqatdan-da fikrlari, dunyoqarashi keng, mulohazalari, o'ylari, fikrlarini so'raganimda to'la javob olganman. Ya'ni boyagi uzuq-yuluq yoshlarni emasda, haqiqatdan-da kitob ko'rgan, o'qigan, oliygohda o'qirdi. U tanishgan paytimiz 4-kurs tamomlash arafasida edi. To'la fikrlarini eshitganimdan keyin bir qadar o'sha uylansam bo'ladi degan fikr bo'lgan. Birinchisi juda sokin inson.
çok sakin, düşünerli adam. Düşünerli deyish bizda yani anlayışlı deymiz Türkçe'de. Nima bo'lsa, meni jahlim chiqqan narsalar bo'lsa, u juda sakin qarayapti har mavzuga. Ve benim için en mühimi ayol psikolojisini düşünyapti. Ve bilmem yani aslında karakterimiz juda tezat mı deyimiz Özbekçe'de yani teskeri, juda teskeri bizim karakterimiz. Şu teskerilik aslında birbiriga mos bo'ldi. İkita farklı karakter birbiriga mos bo'ldi menimcha. Yoqqan, albatta. Insonni fikrlari juda ham muhim endi. Keyin o men bilan hazillashdi. Sizin uyingizga bormoqchiman, oilangiz bilan tanishmoqchiman desa, men nimaga meni uyimga bormoqchisan desam, turmush qursak bo'larmiki deb savol berdi. Men boshda yo'q dedim. Meni oilamning xohlamasligini bilgandim. Keyin men ham o'yladim, bo'larmikan deb ve ailem bilan uchrashtirdim. Uydagilarni ko'ndirish. Meni ota-onam ham juda tushungan inson. Savol berishgan, o'g'lim shu qaroringda qat'iymisan? Qat'iyman. Ertaga pushaymon bo'lmaysanmi? Ya'ni bunday o'zbekcha qilib aytganda, o'zing pishiryapsan bu oshni, ertaga o'zing yeysan degan ma'noda. Ha deganman. Yaxshilab oxirigacha chuqur o'ylab bu xulosaga keldingmi? Ha. Bo'lmasa biz seni qo'llab endi onam albatta ayol kishi bo'lgani uchun ozgina yig'laydi. O'g'lim, sen o'zimizda bo'lganing men kutmagandim. Men ham boyaga uyda kelinim bo'lsa, boshqa qilib O'zbekistonda to'y qilib kelin tushirishni o'ylagandim degan ko'p endi ayol kishida bo'ladi, lekin dadam mana shunday jiddiy qat'iy savollarni bergan. Ha degandan keyin bo'ldi. Hech qanday e'tiroz bo'lmagan ular tarafidan. Sen shuni to'g'ri deb bilayotgan bo'lsang, shuni qil. Biz seni qo'llab-quvvatlaymiz shaklda bo'lgan. Uydagilaringizni qanday ko'ndirdingiz? Juda qiyin bo'ldi, juda qiyin bo'ldi. Dadam 6 oy ruxsat bermedi. 6 oy kutdik. Uchrashuv uchun kutdik. Faqat uchrashuv uchun kutdik. Men dadamga aytganda, bitta bola bor desam, birinchi marta ilk savoli qayerlik bo'ldi. Bizda shunday odamlarning qayerlik bo'lishi juda muhim. Nega? Aytdim-ku, Turkiyada har xil odat bor. Ko'p viloyat bo'lgani uchun ko'p odatlar bor, boshqacha. Shuning uchun har oila o'ziga o'xshaydigan odat bo'lan viloyatga qizini bermoqchi. Faqat men turkiyalik emas desam, dadam shok bo'lib qoldi ve 6 oy menga javob bermedi. Men bitta narsani o'yladim. U odam bilan uchrashsam ko'ndiraman. Ya'ni meni ham fikrlarim teran edi. Boyaga borib uyalib bunday qilib o'tirishmasda, bizdagi odatiy kuyov bo'ladi-ku, unaqa emasda men ham dangal gapimni aytaman, fikrimni aytaman. Meni qarorim qat'iy. O'yim bunday, xayolim bunday, ishim bunaqa, tirikchiligim bunaqa. Istagan savolingizni so'rang, men ochiqman. Men yuzim yorug' bo'lgani uchun sizni qarshingizga to'g'ridan-to'g'ri kelyapman. Keling shu masalani gaplashaylik deb dangal konkret deydi-ku, gaplashardim. Faqat ana shu uchrashuvni kutdim faqat. Qachon bo'ladi? Xo'p, qachon bo'ladi? Kim ko'ndirdi? Keyin men yana dadamga sordum. Dada, javobinizga kutamiz. Ularning oilasi ham O'zbekistondan kelishi kerak. Maylimi, nima deysiz desam, siz hali shu mavzuni tugatmadingizmi desa, men yo'q dedim. Keyin mayli, kelsinlar, bir uchrashamiz dedilar. Birinchi o'g'lini yuborgan. Rumiysani ukasi bor. O'g'lini qaynukam yuborganda, ayni o'sha vaqt ish vaqtida edim, ishxonamga kelaveringlar deganman. Keyin birato'la borsang ishini ham ko'r o'zi, bola qanaqa joyda ishlaydi, nima ish qiladi boshqa. Birinchi o'g'li ko'rib ketgan, keyin kutganman yana. Rumiysadan so'raganman, yo'q, dadam ya'ni salbiy munosabat bildirmadi. O'sha fikrlarni eshitganda ukamdan deb.
Sardor kelip ketdi, keyin uyda nima deyishdi? Asıl mevzu o'sha paytda başladı. O'zbekistonga bormoqchimisiz? Sizni olib ketsa nima qilarsiz? Borishni xohlaganmisiz desa menga. Men aytdim. Dada, hozir siz ayamga aytsangiz, Turkiyada yashashni xohlamayman. Boshqa yerga ketishimiz kerak desangiz, ayam sizga yo'qmi deydi. Qayerda baxt bo'lsa, qayerda oilasi bo'lsa, u yerga boradi dedim. Shuning uchun men ham baxtli bo'lsam, turmush o'rtog'im qayerga ketsa, men u yerga boraman dedim. Keyin dadam ikna bo'ldi. Ya'ni ishondi menga, turmush qurishni xohlaganimga ishondi va mayli dedi. U qiz istama marosimi o'zbekchasi qanaqa? Sovchilikda, ha. Turklarda ajoyib bo'ladi. Sovchilik aslida boshqacha, ya'ni u hamma ikki taraf rozi bo'lgandan keyin u udum sovchilikka borish keyin bo'ladi, udum o'laroq. Bizda birinchi eshik taqillatib, eshigini supurib boradi-yu. Bu yerda biz gaplashdik, dadasi bilan keyin uchrashdik, boyaginaqa jiddiy savollarga javob berdim. Ustozlar boshqa hamma narsa bo'lgandan keyin qiz istash marosimi unga endi ota-onam keldi O'zbekistondan. Kelib o'sha bitta katta shokolad oldik, bitta gul oldik o'rtoqlarim bilan. Keyin bular uyda tayyorgarlik qilib kutadi quda taraf. Keyin borib kattalar o'tiradi, boyagi bobolar, boshqa kattalarni ichida. Endi biz jimgina o'tiramiz. So'rashdi keyin o'sha qizingiz Rumeysani o'g'limiz Sardorga istab keldik dedi. Keyin ular ham berdim qizimni deydi. Bularning marosimi-ku. Shunaqa bo'lgan qiz istama marosimi, u ham ajoyib bo'lgan. Nikoh va to'y. To'y qilmadik. Faqat ZAGS bo'ldi. Ikkalamiz ham to'y qilishni xohlamas edik. Biz aytdik, yosh oilamiz, to'yga xarajat qilishimizga kerak bormi? Kattalardan so'rasak, kattalar xohishsizlarda dedi. Xo'p, boyagi domla bor. Domlaga borib nikoh o'qitdik, keyin nimaga bordik? Davlat ZAGS idorasiga bordikda, qaysi kuni bo'sh, falon kuni bo'sh. Mana shu kuni biz ZAGSdan o'taylik dedik va bularning ZAGS xonalari bizda bilmayman. Bizda ham balkim shunaqa bo'lsa kerak, bunday teatrga o'xshaydi. Bu yerda tomoshabin emas, o'sha kelgan mehmonlar hammalariga stul qilingan o'tiradi. U yerda xuddi bir sahnadek, boyagi kelin, kuyov chiqadi, o'tiradi. Nikoh ma'muri deydi. Bizda nikoh raisi deydimi? O'sha nikohni nima qiladi? Mudiri deydimi? O'sha nikoh sizlarni bir oila deb e'lon qilaman degan shaxs kelib, keyin o'sha sen rozimisan? Ha, sen qabul qilasanmi? Ha, guvohlar, sizlar hamma qo'l qo'yib, boshqa qilib uzuklarni taqib, sizlarni bir oila deb e'lon qilaman deb hokim bo'lgan vaqtimizga. Bu yerda shunaqa odat bor. Ayniqsa bizning tumanimizda hokimiyat bilan nikoh idorasi bunday qo'shni, yonma-yon qo'shni. Hokim bo'sh vaqtlarida bu yoqqa chiqar ekanda, o'sha yoshlarning nikohida guvoh bo'lib, boshqa qilib nima qilar ekan. Shunaqa odati bor ekan. Bizga o'sha hokim to'g'ri kelib qolgan. Keyin hokim oltin ham sovg'a qilgan. Evet. Oltin bergan. To'ylarda oltin berishadi-ku. 1,5 grammi, 1 grammi oltin ham sovg'a qilib nima qilgan? O'shandan iborat bo'lgan. Yani hamma mehmonlarimiz o'sha yoqqa kelib, rasmga ham o'sha yerda tushganmiz. Qarsaklar boshqa bo'lgan, lekin ovqat, o'tirish, bir musiqa, bir narsa bo'lmagan. Ana shu bir 15-20 daqiqalik marosim, shu bilan hamma tabriklab uyiga ketgan. Sizlar alohida yashashni boshladinglarmi? Ha, birinchi kundan biz alohida chiqqanmiz. Chunki bu o'zimizning qarorimiz bo'lgan. Davom etish dersan. Evet, biz alohida yashashni xohlagandik. Shunday bo'ldi. Birinchi kundan itibaren to'ydan oldin uy qidirdik, ijara ve shunday qildik. Aslında ben birinchi marta hammaning kolunu öpsem hayran bo'ldilar. Hani bilmagan narsa shu, nega bizni qo'limizni öpdi desa, bizda shu odat bor. Yani hurmati shu bilan ko'rsatamiz desam, qo'llarini öptüm. Keyin men to'ydan oldin shu qiz bazmi vaqtida men o'zim xohladim kelin salom berishni. Nega? Sardor Bey'nin aytgandek, qaynonamning ichida balki bir shu havas bo'lgan, o'zbek kelin bo'lsa, shu narsalarni qilsak deb, men ichida shu havas qolmasin deb qarindoshlarga kelin salom qilmoqchiman desam, Allah razı olsun, qaynonam ham menga kelin salom liboslari olib keldilar.
ularni kiyib, hammasiga kelin salom ham berdim. Bir oila, ikki madaniyat. Turkcha odatda ichida menga g'alati tuyulganlari men eng nimasi sensirash. Turklarda juda tabiiy holat. Bu o'ta tabiiy holat. Men hozirgacha sensirashga qiynalaman. Chunki men boshqa bir madaniyatdan kelgan insonman. Doim kattalar bizda sizlanib kelinadi. Bizda qanchalik sizlash normal bir holat bo'lsa, turklarda, ya'ni sensirash shunchalik normal holat. Juda qiynalganman boshida boyagi qaynatamga "Sen nasılsın? İyi misin? Sen qandaysan? Yaxshimisan?" deyish, tasavvur qilib qarang, rosa qiynalganman. Ya'ni bir muddat kerak bo'lgan bir Qaynataga qarab qalaysan. tushunyapsizmi? Shuni qaynataga qarab qalaysan deyishda juda g'alatida. Keyin qiynalib bir yillardan keyin ancha moslashib ketdim. Men uchun shu turmush o'rtog'ina ismi bilan ne deymiz, murojaat qilishmayapti o'zbeklar. Bak bizde bemalol işte Serdar bakar mısın diyoruz. Fakat Özbeklerde şu yok. Dedesi deyapti, boshqa narsalar deyapti. Shunday bilan ular deb, yani shu resmiy gibi tuyuladi menga. Shu menga juda g'alati. Nega? Shu menim en yaqin insonim. Menga birinchi yaqin inson shu. Hattoki ayamdan, atamdan ham menga yaqin bo'lgan odam. Men nega unga Serdar nasılsın, iyi misin deb böyle yakın murojaat qilolmayapman deb shu menga juda g'alati. Elbette yani to'ydan oldin boshqa, birga yashash umuman boshqacha. Bilmadigan xarakterlerimiz ham chiqadi uyda. Bir muammo bo'lsa qanday reaksiya beradi, shunları ko'ramiz. Fakat aytganimdek Serdar Bey sakin. Men jahli tez chiqqan bo'lsam ham birbirimizin teskarisi bo'lganimiz uchun bizda muammo bo'lmadi. Hech konflikt bo'lmadimi? Bo'ladi, yo'q endi. Boyagi har bir xonadonda bo'ladi. Endi albatta undan bir go'zal shaklda chiqish ham muhim. O'sha oilaga ko'p nimalarda hozir baraka topishsin ko'payapti O'zbekistonda ham. Oilaga faqat moddiy tayyorlanmang, ma'naviy tayyorlaning. Bir kitoblar o'qing oila haqida. Shuncha yozilgan psixologik kitoblar bugun ko'payib ketdi. O'sha erkaklar uchun alohida, qizlar uchun alohida. Baraka topsin. Bu ham ko'p o'qiganda, bir qadar tushungan inson edi. Men ham qo'limdan kelgancha harakat qilganim uchun ko'p holatlarda konflikt hozir ham chiqadi, hozir ham tortishamiz. Uzoq vaqt surmayapti. Qisqa vaqtda tugayapti. Hozir qaysi madaniyatda yashayapsizlar? O'zbekchami, turkchami? İkisi ham emas bence. Bizim başkaça kendi medeniyetimiz bo'ldi, aile medeniyetimiz bo'ldi. Yani öz fikirlerimiz bilan qaysi bittasidagi bizga yoqsa, uni olib ikisini aralashtirib shuni yashaymiz. Yani hem Türk adetinden hem Özbek adetinden ikilisinden hem olib bizim ailemizge hangisi, qaysi bittasi uygun bo'lsa shuni qilamiz. Eng ta'sirotli voqealar. Xina deydi bular. Bizda qiz bazm marosimi. Bularda qizlar o'sha xina qo'ygani uchun marosimning nomi xina. Xullas qiz bazmi bo'lishi kerak. O'sha maslahat ishlari bo'lyapti. Keyin qaynanam bilan gaplashsam, ya'ni dasturxonga nimalar qo'yiladi? Ayollar kelmaydi-yu, erkaklar kelmaydi, ayollar keladi. Nimalar qo'yiladi desam, qaynanam aytdi, shok bo'lganman-da, muzlaganman-da, birinchi marta eshitganimda. Dasturxonga dedi, pechene bor. Mana oddiy pechene. O'shandan dedi, bittadan qo'yamiz dedi. Men kutyapman. Ha dedim. Keyin ana kichkina qutichadagi sok bor. Ana bizda bolachalar ichadi-ku, kichkina qutichada sok. Keyin har bir kishiga dedi, shunaqa quti sokdan qo'yib chiqamiz dedi. Ha dedim. Bo'ldi dedi. Men o'sha yerda muzlaganman. Ya'ni O'zbekistonda men juda ko'p to'y ko'rganman-da. To'yda chunki yurganman, ishlaganman, boshlovchi bo'lganman. Qanday deyapman? Qanday? Yo'q shunday deyapti. Odamlar bir narsa yemaydimi? Yo'q, men dedi, maqsad xursandchiligimda insonlar bilan bo'lishish dedi. Maqsadim insonlarni qornini to'yg'izish emas. Hamma o'zini qornini to'yg'izib kelsin. Keladi, agar sal bir
qorinni ochganday his qilsa, mana pechenidan tamaddi qilsin, nomiga yeganday bo'ladi. Agar tomog'i qurisa, mana sok qo'ygan bo'lamiz, shu mevali soklardan ichsin va bo'ldi. Keyin yana bitta kichkina narsa bor edi. Bular qorishiq quruq meva deydi. Qorishiq quruq meva qanday bo'ladi? Deylik 4 kilo mayiz, 4 kilo bodom, 4 kilo pista, 4 kilo yong'oqni soladida, hammasini obdan aralashtirgandan keyin u qorishib ketadi, aralashma bo'lib ketadi. O'sha qorishiq deyiladi. Bizda bilasizmi, to'shlarga borganda tuxumlarni soladiku, bunday kichkina ajoyib paketchalar bo'ladi. Ana shunaqa paketchalardan olamizda, ichini qorishiq bilan to'ldiramiz. Boyagi mayiz, bodom, pista, yong'oqlardan kichkina bir hovuch mana shuncha bo'ladi. Shuni olib dedi, har bitta kelgan mehmonlarga hadya shu dedi. O'sha bir paket qorishiqdan berib boramiz. Shumi desam shu dedi-da. Birinchi bum bo'lganda miyamda. Rostdan shunday bo'lgan, lekin birovni bu yerda norozi bo'lganini yoki tanqid qilganini eshitmadim ya'ni. Hamma keldi, haqiqatdan-da ayollar o'ynadi, kuldi, o'sha ozgina pichini yedi, sokini ichdi, boyagi qorishiqni olib ketdi. Va juda ajoyib bo'ldi men uchun. Qiziq bo'ldi. Ya'ni o'shanda tushunganman. Boshqa bir madaniyat bilan to'qnashganimni asosiy nimasi ko'ringanda ko'zimga va menga yoqimli bo'lgan ochig'i. O'zbek qizga uylanmayapsiz. Siz turk qizni tanladingiz va butun jamiyatda shunaqangi qarash borki, turk qizga uylanish uchun ko'p tilla bo'lish kerak. Mana shu narsalarni o'ylaganmisiz? Ha, menga juda ko'p nimalar bo'lgan. Menga mana qizlarga bo'ladi-ku, voy unga tegma deb bosimlar bo'lib, menga ham bosimlar bo'lgan. Endi ko'pchilik turk qizlari deganda mana shu seriallarda, asosiy seriallardan ko'radi, qaytadan ko'radi. Shu eriga gap qaytarayotgan, boshqa qilayotgan ayollarni ko'rib va turk insonlar shunday shakllanib qolgan bir qadar. Juda ko'p o'zbeklarda, bizda. Men buni noto'g'ri deb o'ylayman, chunki millatni yomon insoni bo'lmaydi. Har millat yomon bo'lmaydi demoqchi. Fikrimni bu yerni kesib tashlaysiz. Yomon millat bo'lmaydi. Har bir millatning yaxshi insonlari bo'ladi, yomon insonlari bo'ladi. Bu hammalarda, Fransiyada ham shunaqa, o'zbeklarda ham shunaqa, turklarda ham, nemislarda ham, karslarda ham shunaqa. O'shaning uchun menga ham juda ko'p bo'lgan, ya'ni voy endi sen boshingni ko'tara olmay tilla nima qilasan, qiz taraf rosa ko'p qalin so'raydi, tilla so'raydi. Undan keyin turklar zahar bo'ladi. O tushding, o kuyding, peshonagining sho'r ekan degan gaplar rosa ko'p bo'lgan. Hozir ham bo'ladi. Turmush qurganimizga 3 yil bo'lyapti. Hozir ham siz turk bilan voy deb qo'yishadi. Xuddiki o'zi turkka uylanib, tili kuygandaqa menga achinadi-da. Uni u odamning munosabatini ko'rib hayron qolaman. Lekin aytganimdek, har millatning o'zini yaxshi, yomon insonlari bo'lgan singari, men shu turk millatining yaxshi insoniga uchraganman. Yaxshi oilasiga uchraganman. Qaynanasi meni qaynanam onamdek yaxshi ko'radi, onamdan past yaxshi ko'radi deb o'ylamayman. Borsam o'g'lim deb boyaga o'tkazgani joy topolmay qoladi. Aytgan ovqatimni pishirib beradi, misol uchun. Har doim qaynatamda onalari bor, kampir chollar bor. Ular ham ko'rsa boyaga qo'llarimdan ushlab erkalab boshqa qilib, sal qolsa shu cho'ntagimga pul sovoradi-da, sal qolsa ya'ni shu darajada bir nurli, yaxshi insonlar. Kecha yaqinda dadam keldi, 10 kun, 15 kun bo'ldi bo'lmadi, ularni ko'rgani bordik. Dadamga aytayapti, siz xavotir olmang, bu bizning o'g'limiz, biz parvarish qilamiz bu yerda, bizga ishongansiz, siz ishonchingizni oqlaymiz. Yaxshi inson, yaxshi oila hamma joyda yaxshi. Aytganimdek, uni millatini farqi yo'q, faqat to'g'ri insonni tanlash va yaratgan nasib qilish, nasib masalasi deb o'ylayman. Oila, farzand va muhit. Rumeysa ishlaydi, faqat uyda ishlaydi. Albatta agar ko'chaga chiqib ishlaganda men ham ruxsat bermayman. Ruxsat bermasdim demay, ruxsat rostdan bermayman. Lekin baxtimga rus tilini bitirgan, rus tili o'qituvchi va u o'qituvchi bo'lish uchun internetdan onlayn dars berish mumkin. O'shaning uchun men aytganman, bemalol uydan xotirjam o'tirib ishlayver, ya'ni bolasi yonida eng muhimi. Bolaga bemalol vaqt ajratadi yoki dars payti o'zim uyda bo'lsam, bolaga o'zim qarayman, unda muammo yo'q. Keyin shu masalada ham juda bizda erkin bolaga qarash masalasi. Chunki u bizda o'zimning fikrim, o'zbek madaniyatida bola faqat bir onaga tegishli, asosiy shaklda u ona qilish kerak, ona qarash kerak, ona katta. Men ham uni otasiman-da, meni ham bolam. Men olaman ba'zan o'ynataman, boshqa qilaman.
Endi hozir uxlatishga qiynalyapmiz-u, tishi chiqyapti chunki. Biz iki tili hem bilişini hoklayımız. Özellikle ben yani Özbekçeyi hem yaxşı bilse, Türkçeyi hem yaxşı bilse, hatta ben Rus tilini hem öğretmekçiman. Kança til bilse, onca yaxşı menimçe. Shunday o'ylaymiz. Odat tomondan qarasam, yana iki odatlarda ham, iki madaniyatda ham katta bo'lishini men xohlayman. Ya'ni o'zi o'zbek deb o'ylayman men. Farzandingiz o'zi. Ha, Kecha o'zbek. kecha qaynatam shu gapni aytdi. Kecha keldilar bu yoqqa. Yaxshimisizlar, yaxshi o'tiribsizlarmi deb 5 daqiqaga o'zbek tilini o'rgatinglar. Chunki uni asosiy tili o'zbek tili. Uni otasi o'zbek chunki. Ha, murakkab balkim gaplashadigan darajada bizdaqa bir adabiy shaklda o'rganib keta olmasa ham, eshitsa nima deyotganini tushunib tursin va o'zini ifoda qila olsin o'zbek tilida, o'zini o'z tilini bilsin bola. O'rgatinglar deb. Bo'lmasa qaynatam turk. Nega o'rgandi? Ha, xuddi shunday aslida men shuni o'yladim, shu paytlarni o'yladim. Farzandli bo'lsak, uyda men farzand bilan shug'ullanaman. Sardor Bey ishga ketadi. O'zbekcha o'rganishi kerak bu bolani. Men u bilan ham turkcha ham o'zbekcha gaplashsam, men bilan ko'p vaqt o'tkazgani uchun o'zbekchani ham mendan o'rganishi oson bo'ladi deb o'yladim. Men bilmagan narsalarimni albatta dadasi o'rgatadi. Ayniqsa men Sardor Beyning qarindoshlari bilan ham bemalol ularning o'z tilida gaplashishni xohladim. Rus tili ham gaplashsam bo'lardi, lekin o'zbek tilini hurmat qilaman. Shuning uchun o'zbek tilini o'rganish men uchun muhimdi. Uyda qanaqa ovqatlar bo'lyapti? Uyda zo'r savol berdingiz. Uyda Rumeysa o'rgandi. Rumeysa o'rgandi, hozir qozon kabob qiladi, osh qiladi. Samsa unutmayalım. Samsa qiladi. Ba'zan osh deb boshlaymiz, shovla yeymiz. Lekin men mamnunman. Ya'ni uyda o'zbekcha ovqatlarni ham onam keladi, ba'zan 15 kun, ba'zan 20 kunga keladi. O'shanda bir qancha o'rgatib ketadilar, ya'ni ovqatlarni qilishni o'zi qilib, yonida qilib ko'rsatib, boshqa qilib. Lekin ovqat masalasida bizda muammo yo'q. Bir kun turkcha ovqat yeymiz, bir kun o'zbekcha ovqat yeymiz. Yaxshi deb o'ylayman. Turklarda erkaklari uy ishini bemalol qilib ketaveradi. Sardor qilyaptimi yo'qmi? Allah razı olsun. Serdar Bey hem menga yordam beradi. Elbette ko'chada ishlash de qiyin narsa, uyda ishlash ham qiyin narsa. Biz ikkalamiz ham shuni bilamiz. Shuning uchun ishi bo'lmaganda men yordam berasizmi deb so'rsam, u bemalol bo'lsa, ishi bo'lmasa menga yordam beradi. Ba'zan men aytmasdan ham o'zi men qilaman deb yordam beradi. Allah razı olsun. Shu konuda muammo yo'q. To'g'ri, hozir madaniyatlar farqli deb ko'p gaplashdik, lekin boyagi asli tagidagi o'zagimiz biz birda, biz turkiylarmiz. Bularni juda ko'pi bilan men gaplashsam, sen qayerdan o'zbeksan? Ota yurt deydi bular. Ko'pchiligi o'sha ota yurtim, meni otam o'sha yerlardan kelgan deydi-da. Bo'lib ham keyin bu yerda mana misol uchun men o'ylangan bo'lardim, balki Koreyada bo'lganimda baribir u yerda dinimiz nuqtasidan ham u qadar rivojlanmagan, ya'ni qo'pol qilib aytganda, u yerda bir vafot etadigan bo'lsangiz, sizni kim ko'madi degan savolni o'ylanishingiz tabiiy holat. Yoki asosiy ichlarini kemiryapti. Mana Yevropadagi vatandoshlarimiz ham o'ylaydi, ertaga issiqjon bilib bo'lmaydi. Menga bir narsa bo'lib qolsa, meni kim ko'madi, kim qaraydi, kim boshqa qiladi degan ma'noda. Bu yerda shu narsa yo'q bir qadar. Xotirjamsiz, chunki ko'ryapsiz, hamma atrofingiz musulmon insonlar, baribir bir musulmon qabristonga qo'yilishingizni ham bilasiz, agar qolgan taqdiringiz, qolib ketgan taqdiringiz ham. Shuning uchun asosiy muammolarni ko'rmayman. Bu yerda ham juda yaxshi insonlar ko'p. Aytganimdek, ko'p o'zaklarimiz bitta bo'lgani uchun insonlarni yaxshi tushunib, yaxshi muloqotdaman. Mana 6 yildan beri bir muammo ko'rmayman bu yerda qolishda. Va juda ko'p turklar, hozir oxirgi fikrim, juda ko'p turklar O'zbekistonda ham borib yashayapti. Hayotlarini bunda ham muammo ko'rmayman. Ular ham maza qilib yashayapti. Chunki aytganimdek, o'zagimiz bittada, borib til topishib xotirjam. Balkim ular Yaponiyaga borsa moslasha olmasligi mumkin, lekin O'zbekistonga borib moslashyapti. Xuddi shunday o'zbeklar ham bu yoqqa kelib moslashishda muammo ko'radi deb o'ylayman. Turkiyada o'zimni bir begonadek his qilmayman. Ehtimol Daniyaga borsam his qilishim mumkin, lekin Turkiyada emas.